Shahla Quziyeva degan singlimiz aytyaptilar, ustoz duoning taqdirga ta'siri haqida gapirib bering, iltimos debdilar. Xo'p, duo Alloh subhanahu va taoloning buyruqlaridan biri. Qur'oni Karimda Alloh taolo "Fad'uni astajib lakum" degan. Menga duo qilinglar, ijobat qilaman degan. Duo buyruq. Duoni Allohga qilishimiz kerak. Va duo bizning ixtiyoriy harakatlarimizni davomida Allohga bo'lgan iltijolarimiz bilan unga ibodat ma'nosida bog'lanib turishimizni ta'minlaydi. Va bu qadarda ey Parvardigoro, va in kunta ta'lam anna hadal amr khayrun li fi dini va ma'ashi va aqibati amri faqdurhu li va yassirhu li thumma barik li fihi. Boshqa bir rivoyatda وآجله أو عاجله deb keladi. Mana shu istixora namozi, duo. Shu duoning ma'nosiga qarasangiz, qadarda agar menga shu ishning yaxshiligi bo'lsa, yaxshilik bo'lsa, agar hozirimga, dunyoyimga, maishatimga, oxiratimga yaxshilik bo'lsa, uni menga qadar qilgin, taqdir qilgin. Yomonlik bo'lsa, buni mendan uzoqlashtirgin degan. Demak, duoning ijobati, xayriyati bu duoni qilsangiz, inshaalloh qadaringizdagi yomonlikni Alloh yaxshilikka aylantirib qo'ya oladi. Allohning nazdidagi qadar o'zgarmaydi. Allohning ilmi o'zgaruvchi emas. Alloh taolo Lavhul Mahfuzda farishtalarning qo'liga berib qo'ygan qadarni o'zgartira oladi. U ham qadar bo'ladi aslida. Xuddi buning misoli vabo bor joyga kirmanglar, vabo bor joydan chiqmanglar degan hadisga o'xshaydi. Bu hadis baribir qadardagi bo'ladi degan aqida bilan birga tushuniladi. Vabo bor joyga kirmaymiz. Aytamizki, kirmasak ham Alloh xohlasa u vabo bo'ladi. Vabo bor joydan chiqib ketmaymiz. Nimaga? Chunki bu buyruq ham bor va Alloh xohlasa u vabo tarqab ketadi. Xuddi shuning singari. Qadarda nima bo'lishidan qat'iy nazar duo qilamiz biz. Baribir Allohni xohlagani, Allohning qadari bo'ladi. Shuning uchun duo ham alohida buyruq, bu ham alohida bir ibodat. Hech yo'q ibodatni savobini olinadi, ya'ni. Duo qilgan odam yo o'shaning ijobati bilan tezda rizqlanadi, yoki sal keyinroqda rizqlanadi. Bugun bo'lmasa keyinroq ijobat bo'lishi mumkin. Yoki duo qilganligi uchun qiyomat kuni albatta shu duosi namoz, roza, zakot, haj kabi ibodatlar qatorida savob sifatida yoziladi. Duo qilgan Allohga degan savob yoziladi. Dunyoda ijobat bo'lmasa Alloh taolo oxiratga olib qo'ygan bo'ladi. Dunyoda ijobat qilsa u duosining ijobatini dunyoda olgan bo'ladi. Ibrohim alayhissalotu vassalom Ka'bai muazzamani qurganlarida Ismoil alayhissalom bilan qurib bitirganlaridan keyin duo qilganlar. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ey Parvardigoro, bu ishni qildigu, sen qabul qilgin deb duo qilganlar. Va ba'at fihim rasulan minhum. Va bu ummatning ichidan bir payg'ambar chiqargin, yoki o'zimiz zurriyotimdan payg'ambar chiqargin deb duo qilganlar. Mana shu duoning ijobati 4000 yilda yuzaga chiqqan. Payg'ambar alayhissalotu vassalom İbrahim aleyhissalatu vesselam'ın kıyan dualarının icabeti. Peygamberler kadarını bilişerdi. Peygamberler kadar ki iman keltirişerdi. Lekin duanı taşlap koyuşmasıdı. Nebi aleyhisselam'dan sahih hadis var. Ayet ediler ki Ana İbnu duai ceddi İbrahim degerler. Men babam İbrahim'nin duası men degerler. Men bobom Ibrohimning duosiman. Ana duo jaddi Ibrohim. Demak, duo qilinadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom buyurdilar. Qur'oni Karim duoga buyurdi. Qadarda siz bizda agar yaxshilik bo'lsa yaxshilik ber, agar yomonlik bo'lsa uni uzoq qil deyish qadarimizda ikkita variant bo'lishi mumkinligini ko'rsatadi. Bu variant bizga nisbatan Allohning qadar ilohiysida o'zining azaliy ilmi demas. Ikkita variant. Ikkita variant bizga nisbatan. Alloh taolo duoyimizga qarab yo uni yo buni berishligi mumkin. U qadarning nimaligi bizdan berkitilgan.
Şu narsani bilishimiz kerak va bu haqida alohida darslarimizda, suhbatlarimizda aytganmiz. Buni sof samimiy ko'ngil bilan eshitilsa, o'sha joyda ilmiy asoslar keltirilgan. Yana bir gap bor, qadariy degan toifa o'tgan, o'sha mutazilalar o'shalar. Qadariy mutazilalar mana shu qadarni inkor qilishadi. Qadarni duo bilan emas, o'zimiz yaratamiz deydi. Peshonanga yozilgan emas deydi. Taqdirin qo'lingda deydi. Mutazilalarni shunaqangi aqliy, aqloniy mujodalasi, aqloniy, ya'ni munozarasi oqibatida ular qadarni inkor qilgan. Alloh qadarni yaratadi degan gapni inkor qilishgan. Biz aytamizki, yo'q, Alloh yaratadi. Lekin duoni ham bizga Allohning o'zi buyurgan.